Bir ayol erga yoqmaydigan ish qilib, uni qattiq ranjitdi. Erkak ayolidan norozi bo'ldi. Solih er ayoliga bir og'iz ham qo'pollik qilmadi va qilgan ishi unga yoqmaganligini aytib, xonadan chiqib ketdi. Biroz vaqt o'tgach, ular yarashib olishdi. Bir kuni er Qur'on o'qib turganida ayoli undan Qur'ondagi qaysi oyatni yaxshi ko'rishini so'radi. Shunda er: "وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما." U Voqea surasining shu oyatlarini o'qib, ayoliga nazar soldi. Ayoli olima edi. U bu oyatlar jannatda erkaklar uchun mukofot qilib beriladigan hurlar haqida ekanligini tushundi. Ayol o'sha turgan yerida muzlab qoldi va uning ko'zlaridan yoshlar chiqishni boshladi. U darhol qilgan ayb ishi o'zini eriga yomon ko'rsatib qo'yganligini tushundi va erining oyoqlariga tiz cho'kib yig'lagan holida aytdi: "Mening qilgan ishim sizga nisbatan yuqori kelish bo'ldi. Meni kechiring. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Sizni hatto hurlardan ham qizg'onaman", degancha kechirim so'rashda davom etdi.